Alex bo'laman va bugun bizlar Boy va akam loyihali videosini olamiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Mana bunda Zizo Men Gang. ham aytishga to'xtamayapman. Hammaga salom, короче, sen obunachilarimga salom. Menga like, obuna bosib qo'yinglar va akkauntimni undan отписаться olinglar. Agarda meni obunachilarim bo'lsa, отписка qilinglarda bu akkauntga obuna bo'linglar. Короче, mana Zizo o'zi degan kanal bor edi. Mana nik shunday. Shundan отписка olinglar. Так, obuna olinglar. Да. Bunga esa Allah Allah. Ey, mak mak. Mak mak mak. Mak mak. Yalla yalla yalla. Ey bo'ldi. Makkalashi kirdingizdan mahkum men bu akasi akasi akasi. Mak mak. Hayvonlar joningiz. Mak mak. Video boshlandi. Hozir to'xtab tur. Stop qilar. Shu bilan uchinchisan harab kimsan? Do'stlar, bugun bizlar boy va kambag'al va men boyman. Mana bu Zizo neger kambag'al, короче. Ye, ye. Ye ye ye. Blok qo'y. Yo'q, eshitdi. Blok qo'ymasang o'ldiraman. Mashallah, deding mi? Voy, ketdi ketdi bola kim E harab. Meni kirkam har doim yodimda. Ey, qo'y bitgan. Bizning sevgimiz bor. Ey, nima o'tirolmaysan, ey? Harab. Buni jonim. Mana shu lavani yo'qotaman, menga похуй. Hayvonlar jonim. Sen oltin Ey, qarashmay- oltin olma Men bor. uyga bor, короче, men ishga borishim kerak. Nima qilaymi? Kim uyga to'la? Bashonman, haram. To'lasam yo'q, yo'qmi, neger? Mayli, yarim. Qo'y. Mayli. Yo'q, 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 hozir, hozir. Rolex har doimgidek ishga boradi va mana bunga o'xshab yurmaydi. Pul so'rab nima? Hech nima, hech nima. Ya parkur deb ketaymi do'stlar? Ikki. Yo'qolib ket, yo'qolib ket, yo'qolib ket. To'xta, so'rama. Ya, Salib тебе, блядь! yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Biz guruh Ey. solmayapmiz. Kim? Biz guruh solmay. Ey! Mening ishim shunday. Soliq olaman. Soliqni berasanmi yoki sen ham shundoq savolga tushasan? Ha, ertaga beraman, beraman. Men seni tirik qoldirmay, ertaga yoningga boraman. Bermasang onangnikiga ko'rsataman. Yezo! Sen ham soliq berishing kerak edi. Axir men soliq yig'uvchiman. Gaz bilan свет ni pulini to'la. Gaz bilan свет ni pulini to'lasanmi yoki yo'qmi? Mayli, mayli. Hozir men uyimda Ber. ozgina olmos bor edi, hozir kelib beraman. 17 ta bor edi, o'zi 5 ta yetadi-da. Nima? 10 ta olmos bo'lsa o'zi. Soliq. Изумруд olmaymiz. Изумруд olmaymiz, aytib qo'yay. Menga похуй. Eshikni, eshikni qulfladim. Ha, qulfladim. Men uni joningiz. Свет yo'q endi senga. E, harab, nima o'ynaymiz bilasan? Men uni joningiz ketdi. Mana shu lavani bir kun senga go'r kaziman deb qo'ygandim-da shu lavani. Nega? Mana bu texnologiya. Короче, блядь. Uxla нахуй, блядь. Ey, pulimni ber, ko'p gapirding. Чё ты? Uyimga so'raganim yo'q. Nima? Yo'q, hech, tozalash esimdan chiqdi, hozir tozalab Men ham senga qarab turaman. Nan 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 nan. Nan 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 nan. Na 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 na. Onangni Uxlab qolmay Ya ben bir sene benim xotinim bilan to'yga yotib. Men xotinim to'yga ko'par. It bo'ladi, tor. Ey, uxini ham, boshqasini ham bitin. Meni xotinim joyida uxlashga sening haqqing yo'q. Ye, ye. Hoppa. Hoppa. Nasıl? Mayli, Mayli. Mayli, deyapman. Mayli. Sen biz nima qilyapsan mana shunday? Mayli, mayli, ketdi. Mana shunday. Onang sikey. Qari. Ikki bolasi. Mayli. Ikki bolasisan. Sikey. Jala ketdi. Ketdi o'g'lim. Nima? Meni pulim beray onasini. Qarab men uni gazga tolaverdim. Hammaga poxo bermayapti meni pulimni. Berdivyapman senga. Berdivyapman. Oldim, chiqit endi. Ya o'tami? Mening o'zimga qaytargan nima zum? May qaytarib o'tgan. Uying 2 soatda turganim uchun. Ma. Televizor. To'xta, to'xta, to'xta. Sen bo'lmassan, ha? Ma. Nimani qo'yay? Mana, mana, mana. Rahmat. Mana bunasini. Ket, onang. Suarez. Do'stlar, sabah Rolex bo'lyapti va meni unutib qo'ymanglar. Tikkin pakatın. Xar, uni. Nima? Uxla нахуй. Mana bu do'stlar, mana bu nega men pullarimni uxlashim olishim uchun, shuning uchun men yolg'ondan ko'zimni yumib o'tiraman. Kelsa uni o'ldirib tashlayman. Ye, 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 ye. Men o'marmaganman. Aytishimni. Oh. Uxla, Zizo. Uzubi. Kambag'al deyish. Men senda dengman harom. Nima? Men Vitelga aytaman. Men boshim ketib bo'ldi. Ah, так. Menda nimalar bor? Pullarimni sanaychi. Balkim ertaga sanarman. Ha. Hozir sanayverayda. Ay, bo'pti, ertaga sanayman, uxlagim kelyapti. Aytyapsan? To'yga borib kelay. Ha, так. Так, bo'ldim. Ey, to'xta, to'xta. Kattasi chiqib qoldi. To'xta, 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 to'xta. Так. Yurida, eshitdingmi o'zi? Так, uxlaydi, zayba bo'lib ketdim. Ya bu yerda. Onajoningiz. Nima zavodda? To'xta! To'xta! Onangni ko'rsatmasamman, to'xta. Taklif. Onang. Sen onajoningni ko'rsatib boraman hozir. Ey, haromi. Yozganman. Sen mashinangga oyoq ham yiban. Hozir onangni ko'rsatmasam ismimni boshqa qo'yaman. Ey, onasini. Ismimni tolib qo'yaman. Qani yiban. Yiban qansan. Onangni ko'rsataman seni. Men ishga ketdim. Men ishga ketdim. Uyimda so'ramasang, onangni Uchqo'rg'ondan ko'rsataman. Sening U kim siz bergan pulga yashadi? Axir u 10 ta 5 ta edi-ku. Ey, qolganlarini ishlab topildim. Uyimni tozala. Men sendan shubham bor. Mayli. Так. Anavi yipanni oldiga borib kelay, soliqni beraman deb yolg'on gapirib yurgan. Onasini ko'rsatib yuboraman. Yana sen shu yerdasan. Pulni to'lasanmi yoki o'lasanmi? A a a. Demak yo'q. Bu ne? Sen to'laysanmi? Men to'laganman. Siz o'ziga. Siz o'zimga. Siz o'zimga. Nimaga meni sotdi bu qara? Ey, ey, to'xtang, ey, ey. Sekinroq, sekinroq. Sen nima qilding? Yo'q. Soliqni bermadik-ku. 60 64 olmas edi. Shularga kiyim sotsangmi? Onangni ko'rsataman hozir. To'xta. O'zimga kamon заказ qilmasinman. 130. Yo'q, menga pul kerak, siz boysiz-u, брат. Men boy bo'lsam ham xasis boyman. Ye, ye. Yo'q. Men ham emasmi? Ben parkurchimisan? Nima? Parkur bo'yicha chempion dadangizda. Men dadam Rossiyada-ku. E, onang sani. Rahmat. Video tamom bo'ldi, do'stlar. Sizlar bilan Jizo UZB va Rolex bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, bunikiga bo'lmanglar. Короче, do'stlar, xayr. Men yangi skin o'rnatguncha. Xayr, bye bye. 70 75 yo'q, 90 95 deganda. Bo'lma. Woo!